Assalomu alaykum va rahmatulloh. Mana yana bitta obyektimiz bitdi inshaalloh. Burada bu yerda termo 65 qo'yganmiz. Romlariga ham, eshigiga ham. Faqat birinchi etajga qo'ygandik biz. Orqada bitta rom. Bu yoqda 3 ta. Bu yoqda ham ikkita portishga bitta rom qo'yilgan. Romlar termo 65. Oldi ikkita rom, bitta gramli shu. Noxonishimiz bitta. Ishimiz chiqib chiqdi. Eshiklar ochilib yopilish mashkilasi bo'ldi. Birinchi etajga qo'ydik biz faqat bu yerda. Ikkinchi etajga boshqa bolalar qilgan ekanlar. Ko'ngillarida bo'lmadi. Endi ketdilar, biz Alloh xolasa mana chiroyli qilib qo'ydik. Ancha ko'ngillar xotirjam bo'ldi. Shunaqa xizmatlar bo'lsa bemalol murojaat qilasizlar. Qo'ldan kelgancha chiroyli qilib beramiz.